Assalomu alaykum. Bugungi brifingda O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligining temir yo'l transporti hamda metropolitenda harakat va tashishlar xavfsizligi talablarining buzilishi bilan bog'liq hodisalarni tasniflash, xizmat tekshiruvini olib borish va hisobga olish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi buyrug'i to'g'risida ma'lumot beramiz. Buyruq 2022 yil 27-iyulda Adliya vazirligidan davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Mazkur buyruq O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi tomonidan O'z temir yo'l nazorat inspeksiyasi bilan hamkorlikda ishlab chiqildi. Buyruqda nazarda tutilgan vazifalar: temir yo'l transporti hamda metropolitenda sodir bo'lgan harakat xavfsizligi buzilish holatlarini tasniflash mezonlarini belgilash, harakat xavfsizligi buzilish holatlari bo'yicha xizmat tekshiruvini tashkil etishda davlat organlari va idoralarining o'zaro hamkorligini ta'minlash, harakat xavfsizligi buzilish holatlarini xolisona tasniflanishini ta'minlash, davlat organlari tomonidan temir yo'l transporti va metropolitenda sodir bo'lgan harakat xavfsizligi buzilish holatlari hisobini yuritish, harakat xavfsizligi buzilish holatlari sabablarini aniqlash. Buyruqni tayyorlashda 1520 yagona izlar oralig'i, yagona temir yo'l makonidagi mustaqil davlatlar hamdo'stligi a'zo davlatlarning tajribasi o'rganildi va qo'llanildi. Temir yo'l transporti hamda metropolitenda harakat xavfsizligi buzilishlari bo'yicha barcha hodisalarni hamda harakat va tashishlar xavfsizligi buzilishlarining sabablari, oqibatlarini hamda ushbu hodisalarda aybdor bo'lgan shaxslarni aniqlash, shuningdek kelgusida harakat va tashishlar xavfsizligi buzilishlari kelib chiqishini oldini olish maqsadida xizmat tekshiruvi o'tkaziladi. Xizmat tekshiruvini o'tkazish muddati 15 ish kundan ortiq bo'lmasligi kerak. Ekspertiza va tekshiruv materiallari asosida temir yo'l transporti subyekti yoki Toshkent metropoliteni davlat unitar korxonasi tomonidan harakat xavfsizligining buzilishi bilan bog'liq yo'l qo'yilgan hodisalarning qayta takrorlanmasligini oldini olish bo'yicha chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqiladi va amalga oshiriladi. Chora-tadbirlar rejasining amalga oshirilishi to'g'risida hisobot 30 ish kundan oshmagan muddatda tegishliligi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi hamda O'z temir yo'l nazorat inspeksiyasiga taqdim etiladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.